Operatsiya bölümünü bugün ötəmiz sizlər bilən. Uşbu operatsiya bölümündə joylaşqan məlumatlar bilən tanışıb çıxamız. Bunlardan birincisi jurnal operatsiya. Bu jurnal operatsiyada qanaqa məlumatlar joylaşqan. Bunu tezdə körüb ötəmiz. Uşbu jurnal operatsiyada korxona yaratılgandan boşlaq şu küngəçə bölgən barcha operatsiyalarını şu yerdən körüş mümkün. Farkı yok, o kaysi bölümden kırtılgan. Mesela platyajını paruçeyini bölümünden bizler birinci bölüm operasyalarını amalga uçurganız. Bana şunlarını körüp çıkışımız mümkün. Bana kanday operasyalarını sanası geçe körüp çıkışımız mümkün. Kanaka operasyalar verilgen. Bana okurları da asosiy vostalar mavzularını ötüdük. Şunlarını hammasını kursatıp öt yaptı. Şu bilen birge bana bir yerde jurnal pravodikka kırsalarız. Uşbu operasyalarını yani pravodikalarını birden bir iş imkoniyeti kuruş imkoniyeti ege bölüşümüz mümkün. Bana şu verilgen operasyalarımızın şotlarda aksiyetiri cereyonlarını kuruşumuz mümkün buladı. Korxonanın parça operasyaları bana şu yerde joylaşken şularını kuruşumuz mümkün buladı. Şimdi bizler için en mühim operasyon turlardan biri bu operasyon bölümünün içine bana kürsübeti yapan operasyon videonun ruçunuyu. Kol bilen kritiklediğin operasyonlar en mühim operasyonlardan biri soplanadı. Çünkü bu operasyonda korxona birinci bölüm bana şu bölümden faaliyetini özü boşlaydı. Bunga misol keltirishimiz mümkün. Korxona masalan ustav fondini şu yerde ustavga qarab mana şu yerde ustav fondini qo'yishi mümkün. Qanday tartibda qo'yadi? Mana yuqorida dabavet tugmachasi bor. Dabavet tugmachasini bosib, korxona masalan 1-martga tashkil topyapti. 1-mart yakshanba kuni edi men uchun 02:03 ni qo'yamiz. 2-mart kuni korxona masalan faoliyatini boshlayapti. Va bu yerda ustavni yozishimiz mümkün. Ustav deb yozib qo'yamiz. Korxonaning ustavini shu yerda kiritib qo'yamiz. Ustavni kiritish uchun bizlarga shotlar rejasidan foydalanamiz. Ustav kiritilayotgan paytda albatta buxgalteriya hisobi nazariyasidan ma'lumki 46 o'nga olinadi. Masalan, 46 o'nga dabavet qilamiz. Biror bir korxonaning ta'sischisi ustavini qo'yishimiz jarayonini ko'rib chiqyapmiz. Yusupov misol tariqasida yozyapman. Yusupov Javohir korxonaning ta'sischisi bo'lsin. Bu yerda rekvizitlarini, adreslarini hammasini qo'yib chiqish mumkin. Agar korxona bo'lsa ham, agar korxona ta'sischisi yuridik shaxs bo'lsa ham, ularni ham mana shu tartibda qo'yib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, korxona ta'sischisi jismoniy shaxs bo'lsin. Shot kreditiga endi yozishimiz mumkin 83-30. 83-30 bo'ladi. Bu pay va ulushlar agar korxonamiz MCJ yoki boshqa shu shakldagi korxonalar bo'lsa, bu yerda ham yana qo'yishimiz mumkin Yusupov Javohirni summasiga yozamiz. Masalan, korxona yaratilgan paytda 100 million so'm bilan korxonani ochgan bo'lsin, ustavda shunchani yozgan bo'lsa. Mana bu yerda ustavni nomerlarini, raqamlarini, sanalarini yozishlaringiz mumkin. O'sha belgilangan tartibda ularni kiritib chiqishlaringiz mumkin bo'ladi. Mana shunday tartibda qo'lda kiritiladigan operatsiyalarni yozishimiz mumkin bo'ladi. Mana shu qo'lda kiritiladigan operatsiyalar juda ham muhim hisoblanadi. Juda ko'p operatsiyalarni korxona mana shu bo'limdan kirgizadi. Jumladan yana ko'rsatib o'tishim mumkin qanaqa operatsiyalarni, shunaqa operatsiyalarni ko'rsatib o'taman. Misol tariqasida taqsimlanmagan foydani. Taqsimlanmagan foyda har yili 87 o'nga yig'ilib boriladi. Mana shotlar oborotkadan ko'rishimiz mumkin. 31 dekabr holatida mana shu 87-10 shotimizda turgan masalan neraspredelyonniy pribil taqsimlanmagan foydani bizlar 87-20 ga to'plab borishimiz kerak bo'ladi. Agarda uni ta'sischilarga qaytarib bermasak, uni to'plab boradigan bo'lsa, qanday tartibda amalga oshiramiz? Debit 87-10 qilamiz, kredit 87-20 qilib borishimiz kerak bo'ladi. Ushbu jarayonni ham mana buni kopiyalaz qilib, masalan, korxona zarar bilan chiqqan bo'lsa, misol tariqasida keltirilgan mana shunday tariqada 87-10 dan 87-20 ga yig'ib boramiz. Korxona
foydaları mana shunda tartibda bo'ladi. Bularni ham mana shu qo'lda kiritiladigan operatsiyalar orqali amalga oshiriladi. Albatta bu birinchi 01/01/2021 yil hisobida bo'ladi. Mana shunday tartibda qilishimiz kerak bo'ladi. Yana bularga misol keltirishimiz mumkin qo'lda kiritiladigan operatsiyalarga masalan jarimalarni. Ko'pincha bizlar guvohi bo'lamiz jarimalarni birdan bank bo'limidan Vipiski bankadan kiritib ketish jarayonlarida ko'pincha guvohi bo'lamiz. Bu xato hisoblanadi. Nimaga? Masalan, ko'rishimiz mumkin bu yerdan jarimalarni misol tariqasida yozishimiz mumkin, debit qilib jarima yoki penya misol tariqasida penyalar ham bo'lishi mumkin. Mana shu penyalarni mana shunday tartibda kiritib ketishni tavsiya qilmagan bo'lardim. Birdan 94 30 ga kiritib ketish jarayonlarini ko'rishimiz mumkin ma'muriyat bo'limining. Yana debit qilamiz. Bu yerda penya penyalar bo'lishi mumkin. Korxona faoliyati davomida juda ko'p operatsiyalar bo'ladi. Soliqlarni kech to'lashi mumkin yoki to'lagan paytda o'sha shotlarida nimalari ma'lum bir mablag'lari yetmasa, karta tekaga tushib qolishi mumkin va ularga Davlat soliq inspeksiyasi tomonidan yana jarimalar qo'llanilishi mumkin, penyalar qo'llanilishi mumkin. Mana shularni mana shunday tartibda olib borishni tavsiya etmagan bo'lardi. Masalan, 1000 so'm penya ketdi. Mana shuni provodkasini ko'rishimiz mumkin. Birdan 94 30 ga olib borish mumkin, lekin unaqa yo'lni tavsiya etmagan bo'lardim. Ularni ham mana shu operatsiya vedeniya ruchnoyida avval kiritishni tavsiya qilgan bo'lardim. Qanday tartibda kiritamiz? Yana debit qilamiz. Mana bu yerda masalan penya deb yozib qo'yishimiz mumkin. Debit qilamiz. Mana shu yerda 94 30 ni yozamiz ma'muriyat bo'limiga. Mana shu penya xarajatlariga olib borilsin va bu yerda penyani u ham soliq turlaridan hisoblanganligi uchun prochi nalogi iz boriga kiritib 64.90 ga kiritib mana shu yerda 1000 so'mni aks ettirishimiz kerak. Birinchi navbatda agarda penya hisoblanganligini ko'rsak, Vipiskadan bo'ladimi, bu kartochkadan bo'ladimi, o'sha may soliq uzdan ko'rishimiz mumkin. Mana shunaqa penyalar hisoblangan bo'lsa, mana shunda avval provodka berishimiz kerak. Debit 94.30, kredit 64.90 provodkasini beramiz va keyinchalik mana bu yerda ham 64.90 ni hisobga olishimiz kerak. 64.90 ni hisobga olib, 1000 so'mni aks ettirishimiz maqsadga muvofiq hisoblanadi. Mana shunda tartibda qilsak, bajarsak operatsiyalarni buxgalteriya hisobida to'g'ri yo'lni tutgan bo'lar edik. Ba'zilar birdan 94 30 ga olib borsak bo'ladi-ku, farqi nima? Baribir shu operatsiya oxiri baribir 94 30 ga olib borilyapti deyish mumkin, lekin mana shu оборотkada ko'rishimiz mumkin shotlarni aylanishini. 64.90 ga mana 1000 so'm shotimiz kirdi va chiqdi bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Buxgalteriya hisobi milliy standarti bo'yicha bajarsak, ushbu operatsiyalarni mana shu ADNS dasturi orqali mana shu operatsiyalarni mana shunda to'g'ri bajarsak, yana maqsadga muvofiq bo'lar edi. 94.30 ga keyinchalik uni olish mumkin. Shotlarda aylanish jarayonini to'liq bajargan bo'lar edik mana shunaqa operatsiyalarni bajarsak. Yana bitta operatsiyalardan biri bo'lishi mumkin qo'lda kiritiladigan operatsiyalarga bankdan agar bizlar kredit olsak. Bank kreditlarini olgandan keyin ularni foizlari chiqadi. Ushbu foizlarni ham mana shu qo'lda kiritiladigan operatsiyalardan bajarishimiz kerak. Misol tariqasida bizlar bankdan kredit oldik va uning foizi chiqdi. Ushbu jarayonni aks ettiramiz. Bank foizi yozishimiz mumkin. Bank foizi yozgandan keyin pastda tushamiz, provodkasini yozamiz. Bank foizi bizlarga ma'lumki, moliyaviy natijalar to'g'risidagi hisobotda aks ettirib boriladi, tranzit shotlarda aks ettiriladi 96.10 ga. Bizlarda moliyaviy xarajatlar shotimiz bor. Mana shu 96.10 shotimizga moliyaviy faoliyatdan olingan xarajatlarni birinchi qismi 96.10 bu расходы в виде процентов
özü korxonaning xarajatlarini 5 ga bo'lib o'rganishimiz ham mumkin. Mana shulardan bittasi moliyaviy faoliyat bo'yicha xarajatlar. Mana shu 96 ga olib boriladi bankning foizi. Bankning foiziga endi qarasak 69 20-chi shotimiz ham bor. Ana qarasak natisleniye protsenti. Lekin Adnes dasturida 18 12-chi shotimiz ham bor. Subshotlar ochib qo'yilgan. Protsenti po kratkosrochnim kreditam, masalan, qisqa muddatli bank kreditlarini olgan bo'lsak, agarda korxona bankdan 1 yil muddatgacha kredit olgan bo'lsa, ular qisqa muddatli qarzlar hisoblanadi va mana shu 18 12 ga olib borishimiz ham mumkin bo'ladi. Debit 96 kredit 18 10 yozamiz. Kontrakent qismiga bankni yozib chiqasizlar. Mana bunda tabovut qilamiz. Masalan, aytaylik, Milli Bankdan kredit olganman, to'liq yozmayapman. Mana bu yerlarda INN-larini, bankni shartnomalarini yozib chiqasizlar. Mana bu yerda misol tariqasida shartnomalar qo'yilgan ekan. Mana shunday tartibda 5 million masalan bankni foizi chiqqan bo'lsin. Mana shunday tartibda qo'yib chiqishimiz kerak. 18-12 avval chiqqan masalan bankni foizlari aytaylik 20 har oy 26 aprelda chiqsin. Mana shunda natsleni berib qo'yamiz. Keyin ushbu summalarni to'lash tartibini esa mana bunday bank vipiskasidan amalga oshiramiz. Davolat qilamiz. Endi bankni o'zi avtomatik ravishda ko'pincha oladi ushbu mablag'larni davolat qilamiz. Mana shu yerda yozishimiz mumkin. O'sha to'lov nimalarini kredit foizi deb yozish mumkin. Mana shu yerda mana bu yerda ham to'liq nazoratchilarini yozishimiz mumkin. Vaqt ketmasligi uchun yozib ketmayapman. Mana shu yerda 18-12 qilib yana korxona Milliy bankni tanlashi mumkin. O'zi ikkita Milliy bank bo'lib qolibdi. Mana shunday tartibda tanlab shartnomalarini qo'yishimiz mumkin va rasxod degan joyga 5 millionni yozishimiz mumkin bo'ladi. Mana bu yerda endi provodkasini ko'rishimiz mumkin. Mana shu bankni foizi yopilyapti. Shuning uchun avval natsleni beriladi, avval hisoblanadi bank foizi va bank vipiskasidan unga to'lanish jarayonini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Qo'lda kiritiladigan operatsiyalarga mana shunaqa misollarni keltirish mumkin. Qo'lda kiritiladigan operatsiyalarga yana misol tariqasida keltirish mumkin. Yil boshida korxonalar shartnoma tuzadi. Masalan, kommunal to'lovlari bo'yicha ushbu kommunal to'lovlarni ham shartnomalarini o'zgartirish kerak bo'ladi. Mana shu shartnomalar ko'chirildi deb yozishimiz mumkin. O'sha o'zimizga ma'lumot tariqasida o'sha shartnomalarni ko'chirish jarayoni ham mana shu tartibda bo'ladi. Masalan, 43-1 da shartnoma qilgan bizlar o'sha debitorlik qarzi osilib turibdi. O'sha debitorlik qarzini masalan kommunal misol tariqasida kommunal korxonasi masalan Suvoqova bo'ladimi yoki Samarqand shahar gaz bo'ladimi, o'shalarnikini misol tariqasida keltirish mumkin. Yangi shartnoma tuzsak o'sha qoldiq summasini mana bunday debit qilib yangi shartnoma tuzilganda misol tariqasida 25-50 misol 255-chi shartnoma bo'lsin 05-01 21-chi yilda yangi shartnoma tuzilsin. O'sha korxona bilan yangi shartnoma tuzilgan bo'lsa, bu yerda masalan Happy Baby deb yozdik. Endi misol tariqasida bu korxonalar ham bo'lishi mumkin. Umuman olganda shartnomalarni ko'chirish tartibi mana shunday bo'ladi. Bularni mana shu oborotkadan olib 31 yanvar holatida qoldiq summalarini 31 dekabr holatida qoldiq summalarini ko'chirishimiz mumkin. Masalan, 43-13 shotda 8 million 210 ming turibdi. Misol tariqasida korxonaga o'sha debitorlik qarzi shuni boshqa bir shartnomaga olish jarayonini ko'rsatyapmiz. Yana Happy Baby demak korxonasini tanlaymiz. 43-11 o'zi bo'ladi. Hech qanday shotlar bu yerda almashmaydi. Faqat shartnomalar almashishi mumkin bo'ladi. Mana 11-chi shartnoma yopilyapti 8 million 210 ming misol tariqasida. Mana shu 43-10 kreditlanadi. Endi o'sha shu shartnoma va yangi shartnoma debitlanadi. Bu shartnomaga o'tib ketadi. Mana shunday jarayonlarni ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Endi 8 million 210 ming hech qanday o'zgarmaydi. Faqatgina bir
korxonadan boshqa korxonaga o'tish jarayonini mana shunda tartibda ketishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Yana misol tariqasida yozish mumkin, ko'pincha korxonalarda soliqlarni ham ruchnoy hisoblash mumkin. Mana shu jarayonni ham kimlar ko'rib chiqamiz. Jumladan o'zim ham mana shu soliqlarni ruchnoy hisoblayman. Mana shu hisoblash jarayoni mana kvartal yopilyapti, 31 mart holatida soliqlarni hisoblash qanday tarzda kechadi? Soliq yozishimiz mumkin. Qanaqa soliq to'lovchi bo'lsa, shu soliqlarni hisoblashimiz mumkin. Masalan, korxona foyda solig'i to'lovchisi bo'lsa, foyda solig'i to'lovchisi korxona to'lovchi korxona debet 98 o'nga oladi, kredit bo'ladi 64, nalog na prebyl 64-ni 40-chi shod ekan. Mana shunda 64-ni 40-chi shodga foydasini o'zining korxona foydasini bazasini hisoblaydi. Foyda solig'i bazasi tranzit shotlarga qarab hisoblaydi. Ularni chegiriladigan, chegirilmaydigan xarajatlar bor. Bularning barchasini hisobga olgandan so'ng mana shu tranzit shotlar avval barchasi yopiladi. Mana bunday tartibda qilinadi. 0101 va 4103 qilinib, o'sha ushbu periodni qo'yib, tranzit shotlarni yopib chiqqandan keyin foyda solig'i hisoblanadi. Dahodi yo'q, dahoddan 94-chi shotlarni ayiradi. Masalan, dahodi yo'q, hozir faqat xarajat bo'lsa-ga foyda solig'i chiqmaydi. Misol tariqasida bir 100 million yoki 10 million dahodimiz bo'lsa, 10 milliondan 3 million 375 mingni ayiramiz, lekin buni tarkibini ochib ko'ramiz. Chunki qayta soliq bazasiga qo'shiladigan xarajatlarimiz bo'lishi mumkin. Bu yerda ko'rishimiz mumkin, masalan, yo'q bunaqa xarajatlar. Masalan, biror bir xarajatlarimiz bo'lishi mumkin, korxona bazasiga qayta qo'shiladigan xarajatlarimiz bo'lishi mumkin. Masalan, 31 12 hisobida yozsak, mana kattaroq bo'lsa, masalan, bu yerdan qarashimiz mumkin, mana penyalar. Mana shu penyalar ham soliq bazasiga qayta qo'shiladi. Demak, qanday tartibda bo'ladi? Dahodimiz masalan 90-chi shotimizga misol tariqasida 10 million bo'lsin. 10 million hisoblash tartibidan birdan tushuntirib ketsam, 10 million minus 3 million 375 ming 10 million bu 90-10 shotimizga. Mana shu soliq bazasi chiqadi, xarajatlar ayriladi. Lekin yana qo'shiladi, masalan 1000 so'm. 1000 so'm bu penyalar. Penyalar soliq bazasiga qayta qo'shiladigan chegirilmaydigan xarajatlar hisoblanadi. 6 million 626 ming ko'paytiramiz, endi 15% ga bo'lamiz 100 ga. Mana 993900 so'm chiqdi. Mana shu summani endi qo'yishimiz mumkin. Men kopirovka qilib olgan edim. 993900 so'm soliq chiqdi. Mana shunda tartibda 31 mart holatda qarasak, 98-10 shotimizda 993900 so'm chiqdi va 64-40 shotimizga mana chiqqanini, soliq chiqqanini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Va bularni tranzit shotlarni yopilish albatta operatsiya zakriti messi orqali bularni bersak, mana shunday ochib yana kontrol interni bosdim. Tezda bosib o'tgan uchun shunday ko'rindi. Mana ochamiz, yana boshqatdan okeyni bossagida mana shu tranzit shotlarimiz yopilishini ham ko'rishimiz mumkin. Tranzit shotlar o'zi avtomatik tarzda 87-99 shot bilan yopilib, 87-10 ga olib boriladi. Yana xarajatimiz taqsimlanmagan foydamiz yana ko'payib ketdi va 64-40 nalog na prebil shotimizni endi to'lash jarayoni albatta bank vipiskasidan bo'ladi. Avval to'lov topshiriq nomasi qilamiz. Bularni bajarish jarayonlarini ko'rib o'tganmiz. Mana shunaqa bajariladi. Faqat mana bu yerda foyda solig'ini tanlaymiz. Mana shu yerda foyda solig'i nalog na prebil bo'lishi kerak. Nalog na prebil yuridicheskih lits. Mana shu yerni o'zi F2 ni bosib nalog na prebilni mana buni kopirovka qilib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Mana shunday tartibda qo'yamiz. Shotlarini qo'ymagan ekanmiz. Shotlarni qo'yish jarayonini sizlarga ko'rsatganman. Oldingi darslarda nalogiya atsliniga kirib, mana shu nalog na prebilni
alıp nöpürebil yürüdü çizgilecekse bana bir yerde daha ötkülüp stafkalarını, şotlarını koysalarız. Ozu kursa ötme, vakit etmesini için buradan avtomatik rövüşte bana şimdi şotlar hem çıkadı. Keyin bunların bank vipskaraları orkalı tanlagandan keyin mablağ uşa 64-40 şot yokulgandan keyin bunlar hem 51-10 yokulup ketadı. Bana şimdi jarayonlar hammasi qo'lda kiritiladigan operatsiyalar orqali amalga oshiriladi. Bularga yana juda ko'p misollar keltirishimiz mumkin. Korxona faoliyati davomida turli xil vaziyatlarga duch keladi. Mana shu vaziyatlarda mana shu qo'lda kiritiladigan operatsiyalar korxona faoliyati buxgalteriya hisobi uchun juda ham muhim hisoblanadi. Oldingi darslar bilan operatsiya vedeniy ruchnoy jurnal operatsiya jurnal provodoklarni ko'rib chiqdik. Bugun sizlar bilan registry сведениene içide соответствие авансовых счетов и счетов расчетовны ötamız. Шотларның аванс ва қарз шотларның ябылышыны көріп чығамыз. Oldingi derslerde va'da berganimizdek mana shu оборотkada ko'ringan debitor va kreditorlarda osilib turgan shotlarni yopilish jarayonini bugun ko'rib chiqamiz. Qarasak ekan mana shu оборотkada shotlar bo'yicha, subshotlar bo'yicha mana periodni qo'yamiz. Misol tariqasida agar bizlar balans qilmoqchi bo'lsak, 2020-yilni balansini qilmoqchi bo'lsak agar mana shunday ko'rinishga ega bo'ladi balans shotlarimiz, lekin mana bu yerda qizil turibdi. Buni oldingi darsda ham tushuntirib berdik. Bu qizil o'sha sizlarga misol tariqasida ko'rsatganimiz tufayli kelib chiqqan. Bunga 200 ming masalan misol tariqasida keltirganmiz. Shuning uchun osilib turyapti 200 ming jami. Mana shunday shotlarga ega bo'lgan balansimizni tuzib chiqishimizga to'g'ri keladi. Lekin qarasak, balans tuzishdan oldin shu shotlarda o'zi shotlar yopilganmi, yopilmaganmi shuni tekshirishimiz kerak. Misol tariqasida mana 44-10 daromad solig'i bo'yicha 416500 so'm avansimiz bor va 64-10 qarasak 416500 so'm bu yerda ham qarzimiz bor. Bunaqa balans tuzish mumkin emas. Yo 64 da qoldi qolish kerak 64 o'nda yoki 44 o'nda qoldi qolish kerak. Xuddi shuningdek boshqa misollar ham bor. Bu yerda boshqa shotlar bor. O'shalarni yopilish jarayonini ko'rib chiqamiz bugun. Mana shu holatda balans qilsa ham xuddi aktiv bilan passivlarimiz tengday, balansimiz to'g'riday to'lanishi mumkin, lekin aslini olganda bunaqa emas, balans valyutasi xato hisoblanadi. Chunki balans valyutasiga mana shu shotlarning jamisi xato ko'rinadi. Shuning uchun bu shotlarni bizlar yopib chiqishimiz kerak. Bu shu avans va shotlarni yopish uchun yana bir bor ko'rsataman. Operatsiyaga kiramiz, registry сведениega kiramiz. Соответствие авансовых счетов и расчетов mana shuni bosamiz va ketma-ket tarzda mana shu shotlarni qo'yib chiqishimiz kerak. Shotlar bir-biriga bog'lanishi lozim bo'lgan shotlarni qo'yishimiz kerak. Davolat qilsak, shot avansa chiqadi. Masalan, kelinlar o'sha olinadigan shotlar, ya'ni bizlar o'rgangan shu debitorlik qarzlarini qo'yib chiqamiz. O'sha 40-chi shotlardan boshlaymiz. Debit masalan 40 avans shotimiz 40-10 bo'lsin mana. Shot avansiga 40-10 bo'ldi. Agar 40-10-chi shotimizga avansimizda mablag' bo'lsa, u 63-10 bilan yopilishi kerak. Agar ikkoviga ham bitta korxona masalan, bitta xaridor va bitta shartnoma bo'yicha ham bu shotimizda, avans shotimizda ham mana shu 63-10-chi shotimizda, avans shotimizda kreditorlik shotida agar qarzlar mavjud bo'lsa, debitorlik va kreditorlik qarzlari mavjud bo'lsa, ushbu shotlar bir-biriga bilan yopiladi. Mana shunday tartibda agar qo'yib chiqsa, keyin qanday yopilishini yana bir bor ko'rsataman. Xuddi shuningdek, boshqa shotlarni ham ketma-ket qo'yib chiqishimiz mumkin. Masalan, 40-10, 41-10 ham bo'lishi mumkin. Agar 41-10-chi shot bilan ishlaydigan korxonalar bo'lsa, yana davom etib qilishimiz mumkin. Asosan ko'p ishlatiladigan shotlarni kiritib chiqaman, qolganlarini o'zlariz yana o'sha shotlarni bog'lanishi bo'yicha misollarda keltirilgan o'sha internetdan ko'rib o'shalarni kiritib chiqishlaringiz mumkin bo'ladi. 44-10 masalan bo'lsa 64-10 bilan yopiladi.
Misol tariqasida yana keltirish mumkin. 44-chi shotlarni qarasak, juda ko'p nimalarni shotlar bor. Masalan, qo'shilgan qiyma solig'i, nalog na pribil bor, foyda solig'i masalan. Masalan, 44-ni 40 foyda solig'i bo'yicha avanslar bo'lsa, 64-ni 40 ga o'sha qarzlarimiz bo'lishi mumkin. Xuddi shunda mana shunday tartibda shotlarni qo'yib chiqish kerak bo'ladi. Keyinroq sizlarga ko'proq yozib qo'yib, masalan, sizlar boshqa joydan qidirgandan ko'ra shu yerdan topsak, topishlaringiz oson bo'lishi uchun. Masalan, 45 ni 11, 65 ni 11. Tezda kiritib ketaveraman. Bo'lmasa, 45 ni 20 shotlarimiz bor edi, menimcha 65 ni 20 bilan bog'lanadi. Yana 45 ni 30 imiz ham bor edi. NFS'lar ular 65 ni 30 bilan yopiladi. Shuningdek, 44 ni 90 ham bo'lishi mumkin. Masalan, boshqa soliq turlari bo'yicha ular 64 ni 90 bilan yopiladi. Keyin yana misol keltirish mumkin. Bu yerda faqat soliqlar, debitor va kreditorlik qarzlarini qo'yib chiqdik. Budjetdan tashqari mablag'larni yana misol keltirish mumkin. 42-chi shotlar bo'yicha masalan, 42 yu 20 69 70 bilan bog'lanishi mumkin. Ba'zi bir korxonalarda 42 yu 30 69 70 bilan bog'lanishi mumkin. Masalan, obshchiy proizvodstvenniy rasxodi degan shotimiz bor. Umum xo'jalik xarajatlari. Mana shu umum xo'jalik xarajatlari ko'pincha hozirda ko'p ishlatiladigan mana shu shot korxonalarda ko'p ishlatyapmiz. Mana shu 42 yu 30, mana shu 42 yu 30 ni ham 69 yu 70 bilan bog'lash mumkin. 69 yu 70 ga qarasalaringiz, 69 yu 70 69 yu 71 ga rasschyoty s podotchetnymi litsami. Demak, bu degani hisobdor shaxslar bilan hisob kitoblar. Mana shu hisob kitob hisobdor shaxslar deganda o'zi mana shu 42-chi shotlar tushuniladi. Shuning uchun mos ravishda mana shuni 69 yu 70 bilan tanlasalar esa maqsadga muvofiq bo'ladi. Shuningdek, yana nimani misol keltirsak, 48 yu 90larni misol keltirsak, bularda 48 yu 90lar 69 yu 90 bilan yopiladi. Mana bu yerda 69 yu 91 ekan. Ochib qarashimiz mumkin. 48 yu 90 ga zadolžennost prochih debitorov turibdi. Demak, boshqa debitorlar oldidagi qarzlar turibdi. 69 yu 90 ga esa bu ham xuddi shunaqa prochi obligatsiyalar, boshqa majburiyatlar turibdi. Mana shu ikkita shot bir-birlan yopilishi mumkin. Yana bularga ko'plab misollarni keltirish mumkin. Yana misol tarqasida yana bitta misolni keltiramiz. 46 yu 10 lar. Masalan, ta'sischilar oldidagi qarzlar 16 yu 10 bilan yopiladi. 46 yu 10 nima edi? 46 yu 10 o'sha ta'sischilarning ustav kapitali bo'yicha qarzlari va 16 yu 10 korxonani endi ta'sischilar oldidagi qarzlari bo'lishi mumkin. Bular dividendlar bo'yicha bo'lishi mumkin yoki 16 yu 20 lar bo'yicha bo'lishi mumkin. Mana shunda 16 yu 10 tartibida yozib chiqsa, mana shu maqsadga muvofiq bo'ladi. Hozirgi kunda mana shu 44-chi shotlarni ko'pini kirgizib qo'yishimiz mumkin. Bu administrator kiritilmagan bo'lsa agar, masalan, amala bor ekan, nalog na imushestvo, mol-mulk solig'i 44-80, bu 64-80 bilan yopiladi. Ko'raylik qani, o'zi 64-80 ga mol-mulk solig'i turibdimi? Ha, o'zi shunday turishi kerak. 44-chi shotga nima turgan bo'lsa, mos ravishda 64-chi shotni subshotiga mana shu shotlar turishi kerak. Shuningdek, suv resurslaridan foydalanilganligi soliqlarini kiritish mumkin. Bularni ham ko'rsatma soliqlarini qanday qo'yish tartibini, hozir shotlar rejasini yana qo'shish tartibini ham sizlarga ko'rsatib o'taman. Bo'lmasa, boshqa yana biron bir soliqlari bo'lsa korxonani mana bu yerda ko'rishimiz mumkin. 64 ni 40 nalog na pribil bor, lekin aylanmadan olinadigan soliq, hozir yangi soliqimiz bu eski o'sha yediniy nalog deymiz, yagona soliq to'lovini ham kiritib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Mana shunda tartibda qo'yib chiqsak, o'sha shotlarni, oborotkadagi shotlarni yopilish jarayonini ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Endi qanday tartibda yopiladi bu shotlar? Shunday sfermerit tugmachasini bossak, birdan yopilib ketmaydi bu shotlar. Buning uchun bizlar operatsiyaga kiramiz.
operatsiyaga kirganda reglamentli operatsiya va zachet avansov bor. Mana shu yerda zachet avansovni qo'yib chiqamiz. 29-aprel holatda kelinglar mana shu bugungi holatda zakonat qilamiz. Chunki oldingi keyingi sanani qo'ysak, masalan 31-dekabr holatini qo'ysak, zakonat tugmachasini bossak, okey bosilganda mana shunday bo'lmaydi bu operatsiya keyingi sanadan o'sha bugungi sanadan keyingi sanalarda mana shunda avtomatik tarzda qo'ymaydi dedi. Shuning uchun kelinglar shu bugungi sanada qo'yamiz. Zapolniy tugmachasini bosamiz. Mana o'zi zachet avansovga topyapti. 64-10, 44-10-chi chot bilan yopilyapti. 416.565, 15.30'lar yopilishini ko'rsatyapti. Okeyni bosamiz. Pravodkasini yana bir bor tekshirishlaringiz mumkin. O'sha boyagi avansli shotlarga qo'ygan bo'yicha mana shunday tartibda yopilib ketyapti. Endi oborotkaga qaytamiz va sformirovat tugmachasini qaytadan bosamiz. Endi ko'rishimiz mumkin, mana 44-10 shotlarimizni hozir yopdi. 45-chi 44-10 yopdi. Mana 416.500 45-11 shotimizni yopdi va 45-30larimiz 20-30ga endi bitta NPS turibdi. Shuning uchun mos ravishda ko'rishimiz mumkin 64-10 yopildi. O'sha boyagi shotlar bilan 15-chi shotlar yopilganini ko'rishimiz mumkin bo'lyapti. Mana shunday tartibda o'sha avans va shotlar yopilishi kerak. Bitta narsani hozir sizlarga misol tarqasida ko'rsatishim mumkin, savol berish berilishi mumkin, savol tug'ilishi mumkin. Mana 43-chi shotda ham turibdi. Bu yerda bunga mos ravishda 60-chi shot ham turibdi. 65 million. 65 million 60-chi shotga ham turibdi. Va 43-chi shotimizda ham pul turibdi. Buni ochamiz, nima sababdan bular yopilmadi? Ochamiz 43-chi shotda va shunga mos ravishda 60-chi shotni ham ochamiz. Mana shunday tartibda tekshiramiz. Qani qarasak, 43-10 shotimizda Samarqand organik korxonasi bo'yicha bizlarga debitorlik qarzi mavjud. Bu yerda esa mavjud emas. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Happy Baby korxonasi bo'yicha 13-chi shotda Happy Baby korxonasi bo'yicha qarzdorlik mavjud. Mana shunday tartibda tekshirishlaringiz mumkin. Agar bu yerda ham qoldiq bo'lsa va Samarqand organik korxonasi bo'yicha bu yerda ham qoldiq bo'lsa, mana shuni keyin tekshirish mumkin bo'ladi. Unga ham mana shu shartnomalarini bo'yicha tekshirish mumkin. Masalan, hozir bu yerda shartnoma, masalan 12-chi shartnoma turgan bo'lsa, bu yerda 12 turibdi. Agar bu yerda 12, bu yerda 13 bo'lganda, mana shu yerda ham kerak bo'lsa, yopilmasdi. Samarqand organik korxonasi ham o'sha debitorlik va kreditorlik qarzini o'zaro o'sha zachet avansov qilganda yopilmaslikka guvoh bo'lishimiz mumkin edi. Shuning uchun bizlar diqqat bilan tekshirishimiz kerak. Korxona va uning shartnomasi mos kelishi kerak bo'ladi zachet avansov yopilganda. Endi sizlarga yana bitta narsani ko'rsatmoqchi edim. Mana bu yerda plan shitov bo'yicha ko'rib chiqamiz. Plan shitovga 44-chi shotni ochsak, yagona solig'i yo'q. Mana shuni qanday tartibda ochishimiz mumkin? Masalan, 44-40 ni kopirovat qilamiz, F9 ni bosamiz. 44-40 ni joyiga 44-50-chi subshotni ochamiz. Mana 44-50-chi shot yo'q bu yerda. Mana shu 44-50 ni ochamiz. Nalog na pribilni o'rniga masalan o'zbekchasiga yozsak, aylanmadan soliq yozishimiz mumkin. Aylanmadan soliq mos ravishda 44-50 bilan bog'lanishini qo'yishimiz mumkin. Okey tugmachasini bosamiz va yana F9 ni bosishimiz mumkin. Mos ravishda 64-50 ga boradi. Mana 64-50 ga xuddi shunaqa shot bo'ladi. Mana 44-50 ga aylanmadan soliq passivda turibdi va 44-50 ga qarasak, bu yerda ham aylanmadan soliq. Aylanmadan soliq bo'yicha avans yozishimizdan mumkin. Avans yozib qo'ysak ham bo'ladi. O'zimizga tushunarli bo'lishi uchun bular. Chunki bularning hammasi subshot. Xohlagancha
shotlarni ochishimiz mumkin bo'ladi. Mana shunday tartibda shotlar rejasiga o'zgartirish kiritsalaringiz bemalol bo'ladi. Masalan, materiallarni ham ko'rishlaringiz mumkin. Uni önünce selyov materiali bo'ladi. Ko'pincha korxonada xomashyo materiallar turlari juda ham ko'p bo'lganligi sababli o'shalarni alohida hisobini yuritmoqchi bo'lsalaringiz, uni önni ichiga yana uni 11-chi shotlarni ochishlaringiz mumkin mana shunday tartibda. O'sha korxonani yordamchi materiallar, serial materialiga yordamchi emas, masalan, boshqa xil materiallarni nomini o'zlaringiz yozishlaringiz mumkin. Masalan, mana shunday tartibda qo'shib borishlaringiz mumkin. Bu hammasi o'sha buxgalterga xizmat qilish uchun qo'shimcha ravishda tuzilishi mumkin bo'lgan shotlar hisoblanadi. Mana shunday tartibda shotlar rejasi ham qo'shib chiqishlaringiz mumkin bo'ladi. Operatsiya bo'limi bo'yicha yana bitta bo'limni sizlarga tushuntirib beraman. Udaleniye pomechennih obyektiv. Bu nima? Bu korxona tomonidan o'chirilishi mumkin bo'lgan, mana shu sizlarga misol tariqasida ko'rsatishi mumkin. Mana sklad bo'limiga inventarizatsiyaga mana shunday pomechennih qilib qo'yuvdik. X-cha qilib mana shu qizil udalit qilishimiz, o'chirishimiz mumkin bo'lgan obyektlarni tanlab qo'ygan edik. Mana shu obyektlarni endi qanday tartibda o'chirilishini sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana qarasak, 6 ta obyektimiz o'chirish uchun berilgan. Kontrolni bossak, 6 ta obyektimizning hammasi yashil turibdi. Demak, hammasini o'chirish mumkin. Mana masalan, inventarizatsiya tovarov nas qiladi. Mana qarasak, qaysi hujjat orqali kiritganimizni ham ko'rishimiz mumkin. Hammasi yashil turibdi. Demak, hozir udalitni bossak, hammasi o'chirilib ketadi. Men hozir udalitni bosmayman, chunki sizlar ham hozir bosishlaringizni tavsiya qilmayman. Agar bossalaringizga mana shu inventarizatsiyaga misol tariqasida sizlarga ko'rsatgan obyektlarimiz har bitta bo'limda qilgan operatsiyalarimiz, mana eslarda bo'lsa, asosiy vositalarga qiluvdik. Mana shular hammasi o'chirilib ketadi. Bular namuna sifatida kiritilib qo'yilgan edi. Shuning uchun o'chirilishlaringizni tavsiya qilmayman, lekin udalit bosilaringiz yashil turgan bo'lsa, hammasi o'chirilib ketadi. Lekin yana bir shunaqa operatsiyalar bor. Masalan, misol tariqasida keltirishimiz mumkin. U birdan o'chirilib ketmaydi. Masalan, xodimimiz Muhammadiyev Zarifni delete bosib qo'yamiz ustiga. Masalan, qizilcha bo'lib qoldi. Xodimimizni bazadan o'chirib tashlamoqchimiz. Endi operatsiyaga kiramiz. Pomechennih qilib qo'ydik, mana qizilcha qilib qo'ydik. Udaleniye pomechennih obyektivga kiramiz. Tugmachasini bosamiz. Qarasak, mana bu yerda spravochnikda sotrudnik organizatsiyaga mana shu Muhammadiyev Zarif Umarovichni chiqaryapti. Endi kontrolni bosamiz. Qarasak, 6 ta boyagi yashil turibdi, lekin mana shu xodimimiz Muhammadiyev Zarif qizil turibdi. Buni o'chira olmayapman, deyapti programma. O'chira olmaydi bu. Chunki buni o'chirish uchun mana shu yerda qancha hujjatlar bor, mana shu hujjatlarga tanlangan mana bu spravochnik, mana shu sotrudnik mana shu hujjatlarga turibdi. Avval mana shu hujjatlarni o'chirish kerak, keyin mana shu yerga bu sotrudnikimizni udalit qilishimiz mumkin bo'ladi, deyapti. Shuning uchun atmena qilib qo'yishimiz mumkin. Ustiga bosamiz, mana Muhammadiyev Zarifni ustiga bossak, mana shu yerda paydo bo'ladi. Birma-bir ko'rishlaringiz mumkin. Dokumenti natsleniya zarplata organizatsiya 2 marta bossalaringiz, mana qayerda tanlanganligigacha ko'rsatib beryapti. Mana shu yerlardan agar juda ham haqiqatdan ham sizlarga kerak bo'lmasa, udalit qilmoqchi bo'lsalaringiz, mana shu yerlardan deletelarni bosib chiqib ketsalaringiz, endi saqlaysiz qilib, mana hozir bosib ketmayman. Shunday har bitta hujjatlarda mana qabul qilish jarayonlari, prijom na robotu va organizatsiyaga tanlagansizlar kadrlar bo'limini ichiga turibdi. Dokument realizatsiya tovarov i uslubga tanlagansizlar, demak, non sotish bo'yicha, sotib olish bo'yicha shu yerlarda ham turibdi korxonani. Mana qarasalaringiz, tovar atpustilga turibdi. Mana shu yerlarni ham o'chirib chiqish kerak bo'ladi. Mana shunday tartibda hammasini, tabellarni, spesialni tovarovlarni ko'rishlaringiz mumkin. Chilen komissiyaga turibdi, tabellarga turibdi.
Agar mana shularni hammasini birma-bir o'chirib chiqsalaringiz, keyinchalik mana shu xodimni ham udalit qilishimiz mumkin bo'ladi. Kontrolni boshqatdan bo'lsasizlar, mana bu yerda keyin yashilcha turadi. Keyin udalit qilib chiqib ketishlaringiz mumkin bo'ladi.